Mikrofon işleyecek. Mikrofon işlemi yapacak. Merhamet. Aynen ikkita fuqaro o'sha sudlangan va ayrim muammolar sabab bizga murojaat qilishgan. Xullas qamoqda paytida pensiya tayinlash tartibi qanaqa? Bu borada qanday yangiliklar amalga oshirilyapti? Shu bo'yicha aniqlik kiritsin. Marhamat, Farhod aka, mikrofon uzatib yuboringlar, Ramzi. Marhamat, Farhod aka. Assalomu alaykum. Savol uchun rahmat. Yani iminle kamak olan gemez, yani manzil koloniyaga bo'lgan shaxslarga bize pensiya nafaqa tayinlash bo'yicha qonunchi yilda o'zgarishlar kiritilgan. Yani manzil koloniyaga chiqqan fuqarolar o'sha manzil koloniyaga joylashgan pensiya jamg'arma tuman shahar bo'limlariga murojaat qilsalar, yani ushbu fuqarolarga pensiya tayinlash va to'lash ko'zda tutilgan. Yani manzil koloniyaga o'sha manzil koloniyaga joylashgan tuman shahar bo'limiga manzil koloniyadagilar o'sha fuqaroni kerakli hujjatlarini taqdim etiladi va shu hujjatlarga asosan pensiya o'sha fuqaroga manzil kanunda, manzil kanun, o'sha ma'muriyatda, ma'muriyat tomonidan o'sha fuqarolarning hujjatlarini taqdim etiladi. Qachonki sudga topshiriladi, endi birinchi masala, agar aytib birinchidan fuqaroni holatni o'rganishimiz kerak, qaysi tomondan unga sudga murojaat qiling. Balkim shu fuqaroni qanaqadir hujjatlari yo'qdir. Balkim pensiya tayinlashda stajga ega bo'lmasliklari mumkin. Yo bo'lmasa stajda majbur bo'lsa, stajda tasdiqlanmaganligi bo'lishi mumkin. Ya'ni ushbu fuqaroga pensiya tayinlashi qonunda talab qilingan huquqlari ega bo'lgandan keyin uzunga pensiya tayinlab beramiz. Agar qaysi talab bajarmasa, o'sha talabdan norozi bo'lsa, fuqaro sudga murojaat qilishi mumkin. Bugun mana bizani birinchi o'rinbosarimiz o'sha sayyor qabulga qatnashgan ekanlar. Hozir axborot berishyapti. Nima mazkur fuqaroni chaqirganlar pensiya jamg'armasiga uchrashib, u kishi bilan barcha hujjatlar o'rnatilgan tartibda o'rganib chiqiladi va qonun doirasida yechim beriladi. Masalan, yechim yuzasidan amaliy yordam beramiz. Bugun chaqirganmiz u kishi mazkur fuqaroni pensiya bo'limiga.